Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani markazida joylashgan yangi qurilgan 1-2 xonali kvartiralar 10 yilga foizsiz bo'lib to'lash orqali sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 88 kod bilan 517 18 18, 99 kod bilan 561 07 77, 99 kod bilan 563 07 77. Urgan shahar 4-dahada barcha qulayliklarga ega 5 xonali kvartira sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 749 74 74, 91 kodi bilan 424 27 77. To'rtko'l tumanida TTV telekanalining e'lon tabrik va reklamalarni qabul qiluvchi filiali ochilganligini ma'lum qilamiz. Mo'ljal tantanalar uyi yon tomoni. Murojaat uchun telefon 61 kodi bilan 532 33 66. Endilikda Xorazm va Nukusda ajoyib yangilik. Sizni World Us kompaniyasi Qatar davlatiga 50 dan ortiq turdagi mehmonxonalarga ishga taklif qiladi. 25-26 noyabr kunlari Qatar davlati rasmiy vakillari bilan bo'lib o'tadigan face to face, ya'ni yuzma-yuz intervyusida qatnashing. Shu kunning o'zidayoq job offer, ya'ni ishga taklif nomani qo'lga kiriting va 2 haftaning ichida Qatar davlatida ishlash imkoniyatini qo'lga kiriting. Talablar: 19-35 yoshlar atrofida bo'lishingiz kerak. Zagran pasportingiz bo'lishi zarur. Ingliz tilida muloqot qila olishingiz kerak. Murojaat uchun telefonlarimiz: 93 kodi bilan 600-00-30, 88 kodi bilan 870-00-30, 94 kodi bilan 900-00-30. 90E006LA davlat raqam belgisi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 526-88-80, 98 kodi bilan 577-77-72. Xorazm viloyati Urganch tumanida yo'l bo'yida joylashgan 2 qavatli binoning 2-chi qavatida 2 xonali kvartira sotiladi. Mo'ljal Donboq Jo'ja kafesi yonida. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 335 90 49, 91 kodi bilan 423 04 24. Xorazm viloyati Xiva shahridagi 1053 Star Taxi kompaniyasi operator qizlarini ishga taklif qiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 449 29 89. Xorazm shoh avto mas'uliyat cheklangan jamiyatiga tegishli muhr yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 88 kodi bilan 792 0092. Xorazm viloyati Yangariq tumani, O'rjon qishlog'i, Urganch Yangariq yo'li bo'yida joylashgan tadbirkorlikka mo'ljallangan 400 metr kvadrat notarial bino sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kod bilan 253 19 01, 94 kod bilan 846 19 02.